Metan propan o'rnatamiz aksiya narxlarda. Assalomu alaykum hammaga. Mana bugungi mashinalarimiz Cobalt mashinasiga propan qo'yib berdik. Akamiz, aka, qayerdan keldingiz siz? Sizlar Mirzacho'l. Mirzacho'l, Gagarindan. Gagarindan. Qanday, yaxshimi ishlarimiz? Yaxshi. Ma'qulmi sizga? Ma'qul. Bo'ldi. Qo'ygan запчасть larimizga bir yil garantiyasini beramiz. Hamma narsasini qilib beramiz, aka. Biror bir muammo bo'lsa, telefon qilaverasiz. Qog'ozini berasizmi? Garantiya qog'ozi. Garantiya qog'ozini beramiz. Siznikimi? Beramiz qog'oz. Orqa qismiga 47 talik белорусский balon qo'yib berdik. Oldi qismiga 4-поколение турецкий atka reduktordan foydalanganmiz. И real итальянский форсунка, original xomutlar bilan, Pagme italyan shlanglar bilan qo'yib berdik. Блок управления Basiko 24 ga 4, Polshani Yevropa gazi firmasidan. Bu Cobaltimizga metan qo'yib beryapmiz. 90 talik metan Samarqanddan kelgan. Chanalarda avvalni chana. Ichkarida Nexia bir mashinamizga ham propan qo'yib beryapmiz. 47 talik белорусский balon, termotrubkalar bilan, oldi qismi 3-поколение gaz klapanlar bilan, турецкий atka reduktorlardan foydalanyapmiz. Gaz klapan qo'yib beryapmiz. Chery 7 Pro mashinamizga propan o'rnatib beryapmiz. Установка jarayon ketmoqda. Итальянский Nordic reduktordan foydalanganmiz. Shlanglarimiz hid chiqarmaydigan Fagmen italyan shlanglar, xomutlar original xomutlardan foydalanganmiz. Итальянский Real форсунка dan и блок управления Avanti 32 ga 4 Yevropa gazniki. Orqa qismiga 61 talik белорусский balon qo'yib berdik. Trubkalar termo trubkadan foydalanganmiz. Заправочный siga. Kimga mana shunday xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, bemalol murojaat qilishingiz mumkin.